Yozuvchining hech kimga nasib etmaydigan baxti bor. Bu bir varaq oq qog'ozga dardini to'kib solish baxtidir. Men Toshkent farzandiman. Odatda hech qaysi bola o'z onasiga "Men sizning o'g'lingizman" degan so'zni tantana bilan hayqirib gapirmaydi. Oddiygina qilib ehtirom bilan aytadi. "Men sizning o'g'lingizman." Hozir men ham shunday holatdaman. Nihoyatda oddiy qilib, ammo yuragim faxrlanish tuyg'usiga to'lib osoyishta quvonch bilan aytamanki, men Toshkent farzandiman. O'tkir Hoshimov, Otaullaxon Eshon Hoshimxon o'g'li va Hakimaya Ibodxo'ja qizining 3-chi o'g'li edi. Yosh O'tkirning bolaligi urushdan keyingi og'ir yillarga to'g'ri keldi. Aynan o'sha yillar xotiralari keyinchalik adib asarlarida o'z aksini topdi. Adib ijodi publitsistikadan boshlanib, talabalik yillariyoq birinchi kitobi Po'lat Chavandoz nomi bilan chop etilgan. Uning ilk hikoyasi To'rt maktub deb nomlanib, keyinchalik ushbu hikoya asosida Cho'l havosi qissasi yaratiladi. Mazkur qissa haqida ustoz Abdulla Qahhordan olingan maktub adib ilhomiga ilhom qo'shadi. O'tkirning tabiatida haqiqiy ma'noda yozuvchi bo'ladigan fe'l atvor mujassam edi. G'ayrati jo'sh urardi, xuddi bu bir olovni urchig'iga o'xshar edi-da o'sha paytda. Tasavvur qiling, 16, 17, 18 yosharlik yosh jurnalist bu yoqqa yugurib borib material uyushtirib kelayotgan, bu yoqqa yugurib borib ocherk yozib kelayotgan va shularning hammasi Temiryo'lchi gazetasining sahifalarida o'sha yerdagi xodimlarning mehribonchiligi, ustozligi, muallimligi tufayli O'tkirga yaxshi muallimlar duch kelgan, hamisha yaxshi ustozlar duch kelgan va ana shu ustozlarni rag'bati, g'ayratlantirishi tufayli bir qator narsa yozsa ham Temiryo'lchi gazetasini sahifalarida aks etar, chiqib turar va bu bundan O'tkir yosh jurnalist sifatida juda ham ilhomlanardi. G'ayratga to'lardi, kuchiga kuch qo'shilardi. O'tkirning shunaqa xususiyati bor ekanki, qanchadan qancha komediyalarini qahramonlari, hikoyalarini qahramonlari, qissalarini qahramonlari miyasida yaxlit yetilgandan keyin undan keyin yozuvga o'tirardi va bu yozuvdan uni hech kim stoldan tortib ololmasdi, chalg'ita olmasdi, chalg'itishga ham yo'l qo'ymasdi. U shunday bir haqiqiy ma'noda o'zini yozuvchi sifatida ko'rsatardi mana shu tomlarda. Talabalik oltin davrim deydilar. Mening talabaligim unchalik ham oltinga teng bo'lgan emas. Navoiy teatri bekati bilan Xadra bekati orasida tramvayda qatnash bilan o'tgan. Otam betob, katta akam talaba, keyingisi harbiy xizmatda edi. Turmush nochor bo'lganligi uchun ishlashga to'g'ri keldi. Shunday qilib, avval temir yo'lchida, so'ng Qizil O'zbekiston gazetasida xat tashuvchi musahhih yordamchisi bo'lib ishladim. Tong otar uxlamay sahifa o'qigan kezlarimiz, kam gap, hatto o'ta kamtar do'stim Yunus Ziyodov bilan vaqt kelib bizlar ham katta odam, katta yozuvchi bo'lamiz deb orzu qilardik. Thank you.
ijod 100 metrlik masofani kim o'zarga yugurib o'tiladigan sprinterlik musobaqasi emas, uzoq va mashaqqatli yo'ldir. O'tkir Hoshimov kitobxonga o'zining betakror va xalqchil asarlarini tinimsiz taqdim qildi. Uning har bir asarida hayotning rangin manzaralari aks etar. Kitob chop qilingandan so'ng esa qo'lma-qo'l bo'lib ketar edi. Adib ijodida ikki eshik orasi romani alohida ahamiyatga ega. Unda adib qariyb 40 yillik davrini o'z ichiga olgan bir qator chigal va ayanchli taqdirlar misolida o'z xalqining tarixiy qismatini mahorat bilan umumlashtirib berdi. O'z xalqi sevmagan yozuvchini jahon kitobxoni sevishiga ishonmayman. Adib o'zi bilmagan mavzuni, mohiyatini anglamagan masalani qalamga olmadi. O'z qahramonlarini xolisona, tirik, hayotiy, jonli odam sifatida tasvirladi. Ularning qanday inson ekanligini zohiriy emas, botiniy yoritdi. Ya'ni ruhiy olamini muhit, davr bilan uyg'unlikda katta falsafiy mushohada asosida teran tahlil qildi. Aynan shu sifatlar bilan adibning Bahor qaytmaydi qissasi dunyoga keldi. Keyinchalik mazkur qissa asosida teleserial yaratildi. Seni otangman. Tentakam. Men seni otangman. O'tkir Hoshimov nafaqat el ardoqlagan adib, ajoyib umr yo'ldosh, mehribon ota edi. U o'z so'zlarining birida shunday degan edi: "Mening eng qimmatli ikkita asarim bor. Biri o'g'lim, biri qizim." Adasi bilan biz universitetda birga o'qiganmiz. Bu odam adolatparvardi. Qayerda yolg'on ko'rsalar, adolatsizlik ko'rsalar, hali o'zbekchasiga yetganda choponni yelkasidan olib tashlab, kurashga chog'lanishga tayyor edilar. Birinchi ko'rgan odam bularni qanaqadir sipo, bosiq, nima inson deb o'ylashlari mumkin. Lekin bu sipolik tagida, bosiqlik tagida juda katta bir tabassumga molik, hazil mutoyibaga molik bir xazina yotardi. Oxirgi yillari juda ko'p kasal bo'ldilar. Do'stlar juda ko'p kelishardi. Yotibdilar-da, onlardan turmasdan yotibdilar. Yarim o'tirib hazil qilyaptilar hammasiga. Og'riq zo'r. O'zlarini nima juda og'ir vaziyatda yotibdilar-u, lekin askiya qilib boshladilar. Og'izlari yosh chiqmay qoldi-de. Man, nima dediz qaytaring deb bitta so'z bilolmasdan qolsam, kulardilar. Va kelgan o'rtoqlariga, man soqov bu karta dedilar. Mashinaqa nimalar, xatirlar, mutoyibalar bilan olamdan o'tdi. Thank you.
Istirob çekib yozilgan asar rohat qilib o'qiladi. Adib ijodining o'ziga xosligini, tug'ma iste'dod ekasi ekanligini dunyoning ishlari qissasi to'laqonli isbotlab berdi. Dunyoning ishlari nafaqat o'z onam haqida, qolaversa umuman o'zbek ayollari haqidagi kitob. Bu kitobni onamga bag'ishladim. Kunlarning birida onam shunday deb qoldi: "O'g'lim, bitta suratga tushib kelsak." U hech qachon bunday demagan edi. Negadir kulgim keldi. Oyimning gapi yosh bolanikidek tuyuldi. "Qo'ysangiz-chi," dedim u chiqib ketdim. Oradan 2 hafta o'tgach, onam to'satdan vafot etdi. Qarasam, onam bilan tushgan bitta ham suratimiz yo'q ekan. Kechalari uyg'onib ketaman. O'ylayman. Sen nomard, sen ahmoq, nimaga? Nimaga o'shanda kulding? Suratga tushishga vaqting yo'qmidi, a? Kerak bo'lsa vaqt topasan-ku. Kitob uchun, jurnal uchun, ish ustida, bog'da, ko'chada. Nima sen kino yulduzimisan? Yoki jahon shumul shaxsmisan? Ana, bir dasta surating yotibdi. Har xil, har yerda. Faqat onun bilan tushgan suratim yo'q. Ajab dunyo ekan. Farzandlar onalardan hamma narsani talab qilishi mumkin. Lekin onalar-chi? Farzanddan nima so'raydi? Bir og'iz shirin so'z. Arzimagan sovg'a salom. Oşaniyam, eplolmaymiz. O Tirakani kitoblarini sarlohasini kim yozganligini bekitib, agar o'quvchiga ko'rsatsangiz, 2 qator, 3 qatorini o'qigandan keyin kitobni O Tirakani kitobi ekanligini bemalol aytib bera oladi. O kishi bilan birinchi o'sha ishlash jarayonida biz uchrashganimizda mozorat sahnamiz bor edi. O'tirganmi uylariga borib, Murabbos Mirzaahmedov operator va ijodiy guruh bilan birgalikda o'tirganmi uylaridan oldik. Uydan oddiygina bir kiyimda hovrida yurgan ekanlar, biz bilan birgalikda mashinaga o'tirib, onalarini ko'milgan joyi Qozirovoddagi o'sha mozorotga keldik. O yerda suratga olishda bizga tushuntirdi rejissyor. Ana shu darvozadan kirib kelasiz va kelib ayamizni qabrlarini oldiga kelib, o'sha aytilgan gaplaringizni monologga aytasiz dedilar. O'tirgan turibdi, rejissyor turibdi, hamma shu ijodiy guruh turibdi, kelib qabrni oldiga kelib
ayağımızın suratlarını aldı da, kabırlarını aldı da, taşlarını aldı da. Bir özgeçe halat kasp oldu. Bir cüde çıraylık halatta rolünü icra ettik. Tuga gendeki otkırken, şunda bir gap aitken edilir, hala geçe isimdi. Bir onu anası giyem şünçeli, yıkılıydı madam de gendiler. Ben aitkendim ki otkırken, o kişi, ne fakat siz de onayız. O, bizim anamız, ana hanımız. Çünkü yurtga, zeminimizga, halkımızga siz de bir farzandını, yazıcını yetkizip bergen, voyaga yetkazgan ona, yurtta onası, halka onası buradı. Çünkü elbette bizim mehrimiz, muhabbetimiz, sizge bo'lgan hürmetimiz orqali, onangizga bo'lgan hürmetimiz. Siz timsoli sifatida bu ko'z yoshlar paydo bo'ldi degan edim. İkide eng xolis ve beshafqat hakam, kitobxon ve vaqt sinovidan o'tgan asar haqiqiy asardir. Adib asarları kitobxon tomonidan doim yaxshi kutib olindi. Ammo ayrim qo'shtirnoq ichidagi tanqidchilar tomonidan o'rinsiz qattiq tanqidlar qilindi. Bu esa ijodkor ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatmasdan qolmadi. Lekin vaqt va kitobxon sinovidan o'tgan asarlar haqiqiy ijod mahsuli ekanligini ularga yana bir karra isbotladi. Adib o'z kitoblarining birida ustozi Ozod Sharofiddinovning ushbu so'zini yodga oladi. Tanqidchi ijod bog'iga bolta bilan emas, tok qaychi ko'tarib kirish kerak. Har bitta ota uchun oilasida ayniqsa o'ziga ko'proq mehr qo'ygan farzandi bo'lganidek, yozuvchi uchun ham o'zini yaxshi ko'rgan asarlari bo'ladi. Shulardan bittasi mana bu daftar hoshiyasiga bitkilar degan bir necha marta nashr qilingan kitob. Gap shundaki, bu asar unaqa katta roman emas yoki povest emas. Lekin shunga qaramasdan bu deyarli 40 yil mobaynida yozilgan kitob. Bular meni kuzatuvlarim, istiroblarim, quvonchlarim, o'ylarim, hayot to'g'risidagi, jamiyat to'g'risidagi, adabiyot to'g'risidagi xulosalar. O'tkir Hoshimov samarali mehnati uchun 1991-yilda O'zbekiston xalq yozuvchisi faxriy unvoni bilan, 1996-yilda mehnat shuhrati, 2001-yilda buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan mukofotlangan. Yozuvchining umri bir qarashda kapalak umriga, bir qarashda esa uzoq safarga chiqqan, qo'lida shamchiroq ko'targan yo'lovchiga o'xshaydi. Va uning bu safari xayollar, o'ylar, kurashlar bilan o'tadi. U doim dunyoni mukammal ko'rish uchun jang qiladi. Quroli esa doim qalam bo'ladi. O'tkir Hoshimov ana shunday jangchilardan biri edi. Uning qalami shiviri nafaqat bugungi, kelgusi avlodning quloqlariga ham shivirlab turishi shubhasizdir. Thank you.